Challenge qilib ko'rmoqchimiz. Ya'ni 26 mingga yaqin obunachi bor kanalim bor. Vodiy savdo deb nomlangan. Turli xil biznesmenlarni biznes faoliyatini o'sha YouTube kanalimda olib chiqqanman. Sizda ham YouTube'da liboy biznesingizni olib beramiz. Xo'p, nima uchun va nech pulga bo'ladi deyilsa, o'zim uchun challenge qildim. 10 million so'm bo'lguncha xohlagan so'minglarga qo'yib beramiz. Ya'ni birinchi shu video chiqsa, kommentariyaga yozasizlar. Men mancha taklif qilaman deb turib xohlaganinglarni yozib tashlaysizlar. Misol uchun 1000 so'm bilan 5000, 10000 farqi yo'q. Xo'p, xullas 24 soat ichida eng ko'p misol uchun mablag' kiritgan odam bilan bog'lanamizda, o'sha odam bilan keyin reklama olamiz. Ertasi kuni yana bitta post qo'yiladi. Eng minimalga summa o'sha odamdan oshishi kerak. Shunaqa qilib xullas 10 million yig'moqchimiz. Asosiy sababi kontrakt va bir nechta yaqinlarimizni qarzlarini uzishga yordam bo'lsin degan ma'noda. Kimdir shu ko'rayotgan odamning biznesi bo'lsa, bizga aloqa qilinglar. Farqi yo'q, narxi.